Bugün ayrım yoshlarimiz ijtimoiy tarmoqlarda turli qiliqlar qilib yoki so'zlar aytib, afsuski ko'p hollarda el yurt oldida yuzlari shuvut bo'lib qolmoqda. TikTok ijtimoiy tarmog'ida qizlarning shaniga tosh otgan navoiylik huquqbuzarlarning shaxsi aniqlanib, ularning ishi sudda ko'rildi. Mana bu yigitlar joriy yilning 8-aprel kuni soat 22:00 Navoiy viloyati Qiziltepa tumani Afrosiyob tuyxonasi yonida uyatsiz qiliqlar tasvirlangan hamda og'izga olib bo'lmaydigan so'zlar aytilgan lavhalarni suratga olib TikTok ijtimoiy tarmog'iga joylashtirishgan. Jamiyatda yurishtirish qoidalarini qasddan minsimasdan mayda bezorlik sodir qilgan shovozlarning shaxsi Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor aniqlandi va ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi bilan ma'muriy ish ochildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy shahar sudi tomonidan mazkur ish ko'rib chiqildi. Sud majlisida so'roq qilingan huquqbuzarlar qilmishlariga iqrorlik bildirib, hozirda bundan pushaymonliklarini aytishdi va qonuniy yengillik so'rashdi. Noto'g'ri aytdinglar o'sha narsani. Maqsadi xabar bilmagan, shani va qadr-qimmat tanishlarga so'zlar bilan ommaviy axborot vositalari internet tarmog'i qo'yyapsizda, shundan maqsadi ne bo'ldi? Maqsad prosta endi o'zimiz yoshlab qildik-da to'g'risi. Ayingizda xolisda? Albatta. Pushaymonmisiz? Pushaymonman, pushaymonman. Hamma, o'zi hamma gapirib o'tiribmiz. Sud huquqbuzarlarning qilmishiga iqrorligi va pushaymonligini, muqaddam huquqbuzarlik sodir etmaganligini va boshqa ish hujjatlarini hisobga olib qaror qildi. 10 sudga ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin.